Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Birinchisi. Demak, 110.2 metr kvadrat bo'lgan kontur induksiyasi 5 tesla bo'lgan bir jinsi magnit maydonda joylashgan. Agar konturning musbat normali induksiya chiziqlariga paralel joylashgan bo'lsa, kontur yuzidan o'tayotgan magnit oqimi necha V1 bo'ladi? Xo'sh, magnit oqimini BS alfa ga bog'liqligi BS kosinus alfa. Xo'sh, bu yerda alfa nima edi? Normal bilan B orasidagi burchak. Bu yerda qaysi burchak berilyapti? Mana normal bilan induksiya chiziqlari paralel, demak orasidagi burchak necha bo'ladi? Paralel bo'lsa 0 bo'ladimi? 0. Ana shuni aniqlab oldik. Faqat bizga qiyin joyi shu, ha? Bu B kosinus alfani bilamiz. Kosinus 0 da 1. Ketirib qo'yamiz. To'g'rimi? Darsda ham xuddi shu masalani yechganmiz, faqat u yerda perpendikulyar edi bular eslaringizda bo'lsa. Ha? Undan 0 chiqar edi, ha? To'g'rimi? Undan chiqdi 1. Yaxshi. Tushundingizmi? İkinci mesele, agar 1 amper tork kuchida 1 mm kvadrat yuzli ramkaga ta'sir qilayotgan aylantiruvchi momentning maksimal qiymati 0.5 mN metr bo'lsa, magnit maydon induksiyasini aniqlang. Qanday deb formulamiz? M maksimal taqsim ES B barobar. Tamam. Shu yerda B'ni topib olamiz. To'g'rimi? Oson, ha? Uchinchi masala. Induksiyasi 20 mTsla bo'lgan bir jinsi magnit maydoni kuch chiziqlari bo'yi 4 cm, eni 3 cm bo'lgan to'g'ri 4 burchakli ramkaga 60 trass burchak ostida tushmoqda. Ramkadan o'tayotgan magnit oqimi nimaga teng bo'ladi? Xo'sh, BS kosinus alfa da S nimaga teng? AB ga teng. Alfa 60 trass berilgan o'zi, ha? Tamam. 4-chi masala, yuzasi 20 cm kvadrat o'ramlar soni 100 ta bo'lgan simli ramka magnit maydonga joylashtirilgan. Ramkada 2 amper tork o'tganda undan 0.5 mN maksimal aylantiruvchi moment hosil bo'ladi. Magnit maydonning induksiyasini toping. Ha. Yana B barobar M maksimal taqsim ES. Xo'sh, 100 ta o'ram bor. 100 marta nima bo'ladi? Aylantiruvchi moment ortadi, tushunaymi? Qancha o'ram ko'p bo'lsa, shuncha marta ortadi, to'g'rimi? To'g'ri cheksiz o'tkazgichdan 250 milliamper tok o'tmoqda. Undan 4 cm uzoqda joylashgan nuqtadagi magnit maydon induksiyasini toping. To'g'ri o'tkazgichdan D masofada induksiya qanday edi? B barobar mi mi 0 I taqsim 2 PR. Tamam. Masofa D deb belgilangan, D ekan. To'g'rimi? Induksiyasi yarim tesla bo'lgan magnit maydon chiziqlariga tik joylashgan 20 cm uzunlikdagi o'tkazgichga maydonning ta'sir kuchi 0.100 dan 3 Nm-ga teng. O'tkazgichdan o'tayotgan tok kuchi qanday? Nima qilamiz? Qaysi formula? Albatta amper kuchi IBL maksimal qiymati, ha? Tamam, shuni o'zi. Maydon. Xo'sh, 7-chi masala 0.4 metr uzunlikdagi o'tkazgich induksiyasi 25 mTsla bo'lgan magnit maydonning induksiya chiziqlariga tik joylashgan. Agar o'tkazgichga magnit maydon tomonidan 120 mN kuch ta'sir qilayotgan bo'lsa, bu qaysi kuch? Amper kuchi. Uning kesim yuzasidan har minutda qanday miqdorda zaryad o'tadi? Nima qilamiz? Amper kuchidagi ini q taqsim t deymiz. Tamam. To'g'rimi, Shukurjon? Shunaqa chiqdimi? 8-chi masala. Magnit maydon induksiya chiziqlariga tik yo'nalishda 20 mm taqsim sekund tezlikda harakatlanayotgan elektron maydonga uchib kirdi. Agar maydon induksiyasi 0.8 tesla bo'lsa, elektronga magnit maydon tomonidan qanday kuch ta'sir qiladi? Bu qaysi kuch? Lorentz kuchi, QB, ha? QB,
Doğru mu? Kub zarar kimin zaryadı? Elektronun zaryadı. Lorentz küçüğünü yönelişini topayım. Kaysı kol koydası? Çap kol koydası. Ne var için? Müspat zarraça. Ha? Ha. Bayağı kayokka? Bizge. Demek kolumuz ne? Uşanga karatamız. Bizge kırsın kaftımızga. Hoş. Törtte barmağın numan kursatış kere? Zaten tezlik zaryatını yönelişini kursatış kere. Hoş. Lorentz küçük kayokka beladı? Tamam. Doğru mu? 10-chi masala tezligi 35 milyon metr taksim sekund bo'lgan zaryadli zarra induksiyasi 6 tesla bo'lgan magnet maydonning kuch chiziqlari yo'nalishiga tik yo'nalishda uchib kirdi. Agar zarraga maydon tomonidan 3.36 pikonewton kuch ta'sir qilsa, qaysi kuch bu? Lorentz kuchi zarraning zaryadi qanday bo'ladi? Demak, Lorentz kuchi maksimal ta'sir qiladi nima uchun? Perpendikular uchib kirdi. Ha? Shunda nima topa olamiz? Zaryat qo'ni topa olamiz. Doğru? 11-chi masala uzunligi 30 cm bo'lgan o'tkazgichdan 2 amper tok o'tadi, o'tmoqda. O'tkazgich induksiyasi 1.5 tesla bo'lgan bir jinsli magnit maydonning induksiya chiziqlariga 30 degrees burchak ostida joylashgan. O'tkazgich amper kuchi yo'nalishida 4 cm ga ko'chirishda o'tkazgichni qanday ish bajariladi? Demak, amper kuchini nimaga ko'paytiramiz? Masofaga qancha ko'chirgan bo'lsa, shunga IBL sinus alfani o'sha D masofaga ko'paytira olamiz. Tushunarlimi? 12-chi masala, orasidagi masofa 1.6 metr bo'lgan ikki simli o'zgarmas elektr tok uzatish liniyasi simlarining har bir metr uzunligiga to'g'ri keluvchi o'zaro ta'sir kuchini toping. O'tkazgichda o'tayotgan tok kuchining qiymati 40 amperga teng. Qaysi formula edi bu? Paralel toklarning o'zaro ta'sir kuchi kim aniqlagandi? Amper. Ha? F barobar mu mu 0 i 1 i 2 delta l taqsim 2 pi d. Eslaringizdami? R d yoki masofa. Tamam? I 1 i 2 nima? Simlardan o'tayotgan tokning kuchi delta l. Yo'q. Orasidagi masofa emas. Delta L aktiv qismining uzunligi, ya'ni magnet maydonda turgan qismining uzunligi D orasidagi masofa. Tushunarlimi? 13 elektron magnet maydon induksiyasi 12 millitesla bo'lgan maydon induksiya chiziqlariga tik uchib turib, 4 cm radiusli aylana bo'ylab harakatini davom ettirgan bo'lsa, u qanday metr sekund tezlik bilan maydonga uchib turgan? Elektronni eslaringizda bo'lsa, umuman zaryad zarrachani magnit maydonda Lorentz kuchi burgandan keyin egrilik radiusini topganiga aylanishida. Qanday topgan edik? Lorentz kuchi bu yerda qaysi kuch bo'ladi? Markazga intilma kuch bo'ladi. Lorentz kuchini tenglashtiramiz. Mv kvadrat taqsim r ga. Shu yerdan v ni topib olamiz. Xo'sh, 15-chi masala. Induksiyasi 20 millitesla bo'lgan bir jinsli magnet maydoni kuch chiziqlari bo'yi 4 cm, eni 3 cm bo'lgan to'g'ri 4 burchakli ramkaga 60 degrees burchak ostida tushmoqda. Ramkadan o'tayotgan magnet oqimi qanday? F barobar Bs kosinus alfa. Tamam? Yechilgan unga o'xshash. 16-chi masala, yuzasi 20 cm kvadrat, o'ramlar soni 100 ta bo'lgan simli ramka magnet maydonga joylashtirilgan. Ramkadan 2 amper tok o'tganda undan 0.5 mNm maksimal aylantiruvchi moment hosil bo'ladi. Magnet maydonning induksiyasini toping. Hoz ishlatdik-a, B barobar. Qanday? Nima taqsim? M taqsim IS. Lekin 100 ta o'ram bo'lgani uchun nima kerak bizga? Endga ko'paytirib olishimiz kerak. Yana shuncha kuchli, 100 marta kuchli bo'ladi aylantiruvchi moment. Tamam. Shundan B'ni topa olamiz, ha? To'g'rimi? Xo'sh, to'g'ri cheksiz o'tkazgichdan 250 mA tok o'tmoqda, undan 4 cm uzoqda joylashgan nuqtadagi magnit maydon induksiyasini toping. Hozir ishlatdik-a. -0 i taqsim 2 πr. Yodlab olinglar bu formulalarni. Tamam, yodlab olsangiz ketaveradi.
Ana yana yaxshi bo'libdi sizlarga, ha? Soni ham bir xilmi? Zo'r bo'libdi-da. 18-masala. Tok kuchi 4 amper bo'lganda, uzaksiz solenoiddagi magnit maydon induksiyasi 8 pi 10 darajasi minus 3 teslaga teng bo'lishi uchun uning har 1 santimetr uzunligida nechta uran joylashgan bo'lishi kerak? Nima qilamiz? Qaysi formula? Solenoid uchun B. Yozdikmi? I berilgan, B berilgan, L berilgan, Nni topishimiz kerak. Ha. Solenoid uchun B, mu 0, I, N, N cha nima edi? N taqsim L, har bir metrda nechta uran bor? Ketirib qo'yamiz. Shu yerdan Nni topib olamiz. Demak, har bir santimetrda nechta bo'lishi kerak ekan? 50 ta uran bo'lishi kerak, ha? On to'qqizinchi masala, demak, og'zaki. Ma'lumki, ikkita proton bir-biriga kulon kuchi ta'sirida itarishadi, ha? Nima uchun itarishadi? Bir xil zaryadli bo'lgani uchun. Qachon ular tortishadi? Bir xil yo'nalishda harakat qilsa tortishadi. Nima uchun tortishadi? Ha, paralel toklarning o'zaro ta'sir tokda bu harakat qilsa, bir xil yo'nalishda tok oqayotganda ular bir-birini nima qilar edi? Tortar edi. 25-chi savol. Magnit induksiya chiziqlariga perpendikulyar holda joylashgan to'g'ri o'tkazgichdan 1 amper tok o'tganida o'tkazgich 2 metr taqsim sekund kvadrat tezlanishga erishdi. O'tkazgichning ko'ndalang kesim yuzasi 1 mm kvadrat, o'tkazgich materialining zichligi 2,5 ming kilogram taqsim metr kub. Magnit maydon induksiyasi milli teslada qanchaga teng bo'ladi? Og'irlik kuchini inobatga olmaymiz. Xo'sh, nima qilamiz? Nimani tenglashtiramiz? Og'irlik kuchi bo'lmasa qaysi kuch qoldi? Amper kuch qoldi. To'g'rimi? Shuni o'zi MA, chunki bitta kuch bo'lsa albatta u MA bo'ladi dedik, ha, mexanikada. Ana endi M ni o'zini Rho V deymiz, V ni o'zini SL deymiz, mexanika kerak bo'ladi bu yerda, ha? Tamam, shu yerdan B'ni topib olamiz. 5 milli tesla bo'lar ekan, ha? Shunday bo'ldimi? Aytinglar-da. Zach skriti bo'lib qolganda unisi. Qaysi qoldi? 13 dan keyin 13'ten ki uzun 14 ku. 14 bo'lmadi mı? 14 ko'rib ko'ramiz. Induksiyasi ildizasi 3 milli tesla bo'lgan magnit maydonda tomon 3 santimetr bo'lgan muntazam 3 burchakli ramka joylashtirilgan. Agar ramka induksiya chiziqlariga tik yo'nalgan bo'lsa, undan o'tuvchi magnit oqimini toping. Bas kosinus alfa. Kosinus alfa 0. Qayerdan bildik? Ramka induksiya chiziqlariga tik joylashgan deyapti. S, ildizasi 3 taqsim 4, A kvadrat. Shundaymi? Bilamizmi buni? Muntazam uch burchakda yuzasi. To'g'rimi? 15 ko'rdik-a? 15 ni ko'rdik. 16 nichi? Ko'rdik. 17 nichi? Ko'rdik. 18. Ko'rdik. 19 ni ko'rdik. 20, ha? Induksiyasi 6.1 tesla bo'lgan bir jinsli magnit maydonda joylashgan 20 amper tok o'tayotgan yarim metr uzunlikdagi o'tkazgichga 6.5 newton kuch ta'sir qiladi. O'tkazgichdagi tokning yo'nalishi magnit induksiya vektori bilan qanday burchak hosil qiladi? Xo'sh. IBL sinus alfa. Da nimani topish kerak? Alfani topish kerak. Sinus alfa 1 taqsim 2, demak alfa 30. To'g'rimi? 21. Tortli to'g'ri o'tkazgich bir jinsli magnit maydonda induksiya chiziqlariga perpendikulyar joylashtirilgan. O'tkazgich shunday buriladiki, undagi tok yo'nalishi maydon induksiya vektori bilan 30 gradus burchak hosil qiladi. Bunda magnit maydon tomonidan o'tkazgichga ta'sir etuvchi kuch necha marta kamayadi? Qaysi kuch? Amper kuchi. Demak, shuni amper kuchini ikkita holatda yozishimiz kerak, ha? Maksimal holatda va 30 gradusga burilganda. Maksimalda sinus nechi? 1. 30 gradusda sinus? Demak, necha marta o'zgaryapti? Tamam.
tushunarli? Har birini uzunligi 50 metr bo'lgan va har biridan 300 amper tok o'tayotgan ikkita parallel simlar qanday kuch bilan o'zaro ta'sirlashadi? Simlardan har biri boshqasi joylashgan o'rinda 1.2 millitesla induksiyali maydon hosil qiladi. Demak, parallel toklarning o'zaro ta'sirini yozamiz. Bunga B ni keltirib qo'ysak, birinchi tok uchun amper kuchini formulasi kelib chiqadi, ha? IBL tamam, sinus alfasi yo, maksimal. Chunki ular bir-biriga parallel turibdi simlar. Demak 18 newton kuch bilan bir-biriga ta'sirlashadi. Ikkalasining ta'sir kuchi bir xilmi? 23-chi masala. 140 sm uzunlikdagi o'tkazgich to'g'ri burchak ostida shunday bukilganki, bunda burchak tomonlaridan biri 60 sm bo'lgan, ikkinchisi 80 sm. 60-80. So'ngra induksiyasi 2,5 millitesla bo'lgan bir jinsi magnit maydonda har ikkala tomoni bilan induksiya chiqlariga tik holda joylashtirildi. Agar o'tkazishdan 10 amper tok o'tkazilsa, unda qanday kuch ta'sir qiladi? Demak, bittasi 60, bittasi 80 ligini topa oldik. Mana endi ikkalasi uchun yozamiz amper kuchini. Ikkita o'tkazish bo'lib qoldi endi, va? Mana bunday. Demak, ikkita o'tkazgichni ta'sir kuchlarini natijalovchisini topishimiz kerak, shundaymi? Pifagor qildik. Nima uchun pifagor qildik? 90 gradus. Pifagor, tamam? Keltirib qo'yamiz, hisoblaymiz. Agar boshqa darasida bukilsa edi-chi? Kosinuslar teoremasi bo'ladi. 24. 0.2 metr uzunlikdagi 5 amper tok o'tayotgan o'tkazgichni bir jinsi magnit maydonda 0.5 metr masofaga ko'chirishda amper kuchi bajargan ishni aniqlang. O'tkazgich maydon chiziqlariga tik joylashgan va amper kuchi yo'nalishi tomonga harakatlanadi. Magnit maydon induksiyasi 0.1 tesla. Hozir eshitdingmi bunga o'xshagan? Demak, amper kuchi ta'sirida qandaydir masofaga ko'chyapmiz. İş nima bo'ladi? Amper kuchi ko'paytirilgan o'sha masofa. Amper kuchi bizda maksimal mı? Qayerdan bilib maksimalligini? O'tkazgich qana joylashgan dedi? B ga perpendikulyar joylashgan. 90 gradusda sinus 1 ga teng. Tushunarlimi? Hozir ko'rdik buni, ha? Shu yerdan demak B ni topib oldik. 26. Uzunligi 20 sm va massasi 4 kg bo'lgan gorizontal joylashgan o'tkazgich bo'ylab 10 amper tok oqadi. Og'irlik kuchi magnit kuchi bilan muvozanatlashishi uchun o'tkazgich joylashtirish kerak bo'lgan magnit maydon induksiyasining minimal qiymatini toping. Demak, bir og'ir jism 4 kg'lik tushib ketmayapti. Nima tushmayapti? Demak, mg buni qancha kuch bilan tortsa, qancha mg bilan yer, shuncha amper kuchi ko'taryapti. Tengmi ikkalasi? Teng, tenglashtiramiz. Demak, 20 millitesla induksiyali magnit maydon ekan, ha? Ya'ni muallaq tursa ham bo'lar ekanmi? Bo'lar ekan. 27-chi masala. O'tkazgich induksiyasi 601 tesla bo'lgan bir jinsi magnit maydonda gorizontal holatda turibdi. Maydon induksiya chiziqlari gorizontal. B gorizontal bo'lsa, amper kuchi qanday bo'ladi? B bilan amper kuchini orasi qanday? Chap qo'l qoidasini eslanglar. B kaftimizga kirsa, qaysi amper kuchi edi? Bosh barmoq. 90 mi ikkalasi? Demak, B gorizontal bo'lsa, amper qanday? Vertikal, yuqoriga yo pastga. Tushunaymi? Endi qarang. Aytayapti, o'tkazgich muallaq turishi uchun, demak, amper qayoqqa ekan? Yuqoriga ekan, pastga bo'lsa tushib ketar edi-ku, ha? Demak, og'irlikka teng ekanmi? Og'irlik kuchiga teng. Undan qanday tok o'tkazish kerak? Yana tenglashtiramiz. O'tkazgich uzunlik birligini, ya'ni 1 metrning massasini 601 kg taqsim metr g berilgan. Demak, yana amper kuchini tenglashtiramiz. Nimaga? Og'irlik kuchiga. Shu yerdan endi topa olamiz. 10 amper tok o'tkazsak, mana shu o'tkazgich nima qilar ekan? Muallaq turar ekan. Tushundingizmi? 28-chi masala. Uzunligi 20 sm va massasi 50 gram bo'lgan to'g'ri o'tkazgich bir jinsi magnit maydonda ikkita yengil ip orqali gorizontal holda osib qo'yilgan. Ya'ni mana shuni ikkita joydan osib qo'ydik degani, ha? Osib qo'yilgan. Induksiya vektori gorizontal hamda o'tkazgichga perpendikulyar yo'nalgan xuddi hozirgidek. Demak, induksiya vektori perpendikulyar bo'lsa, amper kuchi nima bo'ladi? Paralel, shundaymi?
O'tkazgich orqali qanday tok o'tkazilganda iplardan biri uzilib ketardi. Demak, amper qayoqqa ekan? Pastga ekan. MJ turgan edi, uzilib ketmadi. Demak, amper buni yordam berdimi? Yordam berib tortdi, uzibordi. Qachon uziladi? Demak, boshqa kuch yo'qmi? Nechta taranglik? Hozir qaranglar. Mana amper yo'q deylik. Buni hozir qaysi kuch pastga bosyapti? MJ. Qaysi kuch yuqori ko'taryapti? Nechta taranglik? İkita ip. Endi amper ham bo'lsa. Aytinglar tenglar mana. Ikkita taranglik teng. MJ plus ELB, ha, yo'q amper. O'shalar katta bo'lsa taranglikdan uziladimi? Tamam, mana shular. 30 amper bo'lsa uzilib ketadi. Nima yechdi? Kimlar tushundi? 29. 10 gram massali va 20 santimetr uzunlikdagi o'tkazgich induksiyasi 625 tesla bo'lgan vertikal magnit maydonda gorizontal holatda osib qo'yilgan. O'tkazgich bo'ylab 2 amper tok o'tkazilsa, osib qo'yilgan iplar vertikaldan qanday burchakka og'adi? Tushundingizmi? Qanday burchakka og'adi? Ya'ni u tomonga itaradi endi amper, ha? Tushunaymi? Xo'sh. Nima qilamiz endi? MJ pastga, amper gorizontal itaradi, og'adi. Xo'sh, tangens alfa nima teng bo'ladi? Tangens alfa teng nima edi? Ha? Qarshi tak katetning yopishgan katetga. Qarshi tak katet qaysi hozir? Qana MJ. Ana qaranglar. Mana bir narsa osib qo'yilgan. Pastga nima bor? MJ bosib turibdi. Endi mana bu tomondan amper kuch ta'sir qildi ana. Bu o'tkazgich mana buna bo'ldi mana. Demak, ana bu tomonda nima bor ekan? F amper bor ekan. Ana alfa. Tangens alfa qarshi tak katetning yopishgan katetga nisbati kulonda shunaqa yechuvdi, eslaringizdami? O'sha narsani o'zi ko'n. Tamam. Tangens alfa 1 ekan, demak qachon 1 bo'ladi? 45-da. Tushundingizlami? Va oxirgi masala. Simli kvadratning 3ta tomoni bir-biri bilan qattiq mahkamlangan, 4-tinchisi esa ular bo'ylab sirpana oladi. Mana qarang. Mana bular mahkamlangan. 4-tinchi tomon mana bu tomonda, lekin ustida dumalab biladi. Gorizontal turibdi mana. Qo'lim ustida dumalayapti degan. Kvadrat gorizontal sirt ustida va induksiyasi 100 millitesla bo'lgan vertikal magnit maydonda joylashgan. Demak, magnit maydon vertikal bo'lsa, amper kuch qanday bo'ladi? Gorizontal bo'ladi. Bir-biriga perpendikular. Agar qo'zg'aluvchan tomonning massasi 20 gram va kontaktdagi ishqalanish koeffitsiyenti 0.2 bo'lsa, shu tomonni siljitish uchun kontakt bo'ylab qanday tok o'tkazish kerak? Demak, buni men bu tomonga siljitmoqchi bo'lsam, qaysi kuch menga qarshilik qiladi? Ishqalanish, gorizontal sirtda ishqalanish nimaga teng? Mu mg. Men qaysi kuch bilan bu tomonga tortyapman? Amper ELB. Mana shular teng bo'lgandan keyin bu biroz katta bo'lganda tortadimi keyin? Tamam. Tenglashtiramiz ishqalanish kuchini gorizontal sirtda amperga. Demak 4 amper tok o'tgandan keyin amper kuchi ishqalanishdan katta bo'ladi va siljitish mumkin bo'ladi. Tushunarlimi? Savol bormi? Menimcha bu yerda qiyin masalani o'zi yo'q, ha? Hammasi oson masala edi. Sizlarga mos.